Мех i o'zi качество sini o'zi gapiradi. Bemalol kelib solishtirib ko'ringlar. Yumshoqligini qaranglar, buni ichidagi пух larni qarang. Eng premium качество dagi мех lar bilan ishlaymiz biz. Narxi ham unaqa qimmat emas. Boshqa joydan solishtirsangiz, bemalol narxi juda zo'r sifatiga nisbatan. Instagram, Telegramda javob bera olmay qolsa, bizani xafa bo'lmaysizlar, chunki mijozlar ko'p, hamma bilan gaplashishga imkon bo'lmay qolyapti. O'shaning uchun telefon qilsanglar, xudo xohlasa, imkon qadar javob beramiz. Bitta narsaga e'tibor qaratasizlar. Bizada mana shu скидка ga tushmagan mana shu shubalarimiz hammasini narxi sifatiga nisbatan juda arzon. Biz imkon qadar minimal narx qo'yganmiz. Качество si juda yuqori darajada desa ham bo'ladi bularni. Bemalol kelib solishtirsanglar bo'ladi o'zinglar. 70 talik uzunlikda 850 dollar chiqqan. Buni yana ozgina kelishtirib beramiz. Buni modelimiz 980 dollar. Buni sifatini ko'rishinglar mumkin, качество sini. Мех i o'zi качество sini o'zi gapiradi. Mana shu yerda hamma.